Saxon, oh, 806NA qilinganlik o'zi aslida, marhamat. Buxoro shahar Ark qo'rg'oni oldida Spark rusumli Saxon J 806NA davlat raqam belgisi transvositasi to'xtatilib tekshirilganda haydovchi tomonidan davlat raqam belgisi o'zgacha usullarda, ya'ni qora plyonka bilan O harfiga keltirilganligi aniqlandi va haydovchiga yuzlanamiz. Hurmatli haydovchi, nima uchun bunday qildingiz? Yo'q, kamera kerak aka, kamera siz bilan bizni o'rtamizdagi muloqotni mustahkamlaydi. Ya'ni kamera siz va biz bilan hozirgi bo'layotgan jarayonda. Boshdan o'z arendagada ma'lum yopishtirganman, Toshkentga shukacha keldim. Siz Toshkentdan hozir keldingiz, shukacha keldingiz. Siz yopishtirganingiz yo'q, lekin siz boshqarasiz. Siz boshqaribsiz, lekin siz bilmaysiz yopishtirilganligini. Qanday buni bilishimga? Haydovchini majburiyatlar qayerda qoladi unaqada? Yo'q, hurmatli haydovchi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 172-sonli qarorida haydovchining majburiyatlari yozib qo'yilgan. Ya'ni haydovchi transport vositasini boshqarishdan oldin uning texnik so'zligiga. Men ham jinni emasmi, yopishtirib yursam shaharda ertasiga qarashdan. Lekin bitta narsani yana sizga eslatib o'taman, hurmatli haydovchi. Siz bu narsani bilmasligingiz sizni javobgarlikdan ozod qilmaydi. Ya'ni ayni damda davlat raqam belgisiga o'zgacha usullarda, o'zgartirish kiritish, uni yashirish yoki kesish yoki uni yechib yurish belgilangan tartibda javobgarlikka sabab bo'ladi. Bu O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 5-qismi asosida sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishga va transport vositasini vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yishga sabab bo'ladi. Toshkentdan o'tib keldim deyapsiz. Toshkentdan o'tib kelgancha qancha radarlarga tushganligingizni hozir ko'taramiz. Nechta qoidabuzarlik sodir qilganingizni ko'taramiz. Nahotki siz yo'lda kelaverishda tushib, davlat raqam belgisi ahamiyat qaratmaysiz. Lekin bu aytayotgan gaplaringiz o'zingizga nisbatan qarshi ishlashi mumkin. Yolg'on ekanligi isbotlansa.